Tarjima nazariyasi va amaliyoti ingliz tili. Bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Tarjimonlik faoliyati, muharrirlik faoliyati, tashkiliy boshqaruv faoliyati, ilmiy tadqiqot faoliyati, pedagogik faoliyat. Davlat boshqaruvi organlari, turli davlat, nodavlat va xorijiy tashkilot, korxona va muassasalar, kompaniyalar, firmalar, vakolatxona, agentliklar, tarjimonlik byurolari, muzeylar, ommaviy axborot vositalari, nashriyotlar, tahririyatlar va turizm obyektlarida tarjimon asosiy va ikkinchi til bo'yicha. Tarjima nazariyasi va amaliyoti bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bitiruvchilar pedagogik qayta tayyorlashdan o'tgan taqdirda maktabgacha, umumiy o'rta va o'rta maxsus, professional ta'lim tashkilotlari, davlat va nodavlat ta'lim tashkilotlarida vakolatli davlat boshqaruvi organlari tomonidan aniqlanadigan umumiy kasbiy va ixtisoslik fanlarini o'qitish bo'yicha pedagogik faoliyat bilan shug'ullanish huquqiga ega bo'ladi.